Bugunning hikmati. Rustam mashinasida harakatlanib ketayotganda svetoforning qizil chirog'i yonib, u to'xtadi. Shu payt orqadan bir mashina kelib, uning mashinasiga urildi. Rustam darrov mashinadan tushib baqira ketdi. "Oy, nima qilyapsan? Mashina haydashni bilmasang, nega rulga o'tirasan?" deya haqorat qila boshladi. Bu vaqtda aybdor haydovchi mashinasidan tushib, ming xijolat bilan uzr so'rardi. "Uzring boshingda qolsin. Sen mashinamni necha pul turishini bilasanmi? Biror joyi qirilmagandi. Orqadan kelib urganingni qara. Mana u mashinang bilan o'zingni ham qo'shib sotsang ham puling bu mashinaga yetmaydi. Hozir ichki ishlar organlariga qo'ng'iroq qilaman," dedi Rustam. "Juda yomon urilmadi-ku aka, o'zim ta'mirlatib beraman. Ichki ishlarni aralashtirmang, o'zimiz kelishib qo'ya qolaylik. Xarajatlarni hammasini to'lab beraman," dedi u. "Albatta to'laysan. To'lamay ko'rchi. Hammasi qonuniy bo'lish kerak," dedi Rustam va aytganini qildi. Ichki ishlar xodimlari kelib, aybdor haydovchiga ma'muriy bayonnoma tuzdi. Mashinasi ma'lum muddatga jarima maydoniga qo'yildi. O'zi ham jarima to'ladi. Rustamning ham mashinasini ta'mirlatib berdi. Oradan 3-4 kun o'tib, Rustam xizmat safari bilan qo'shni viloyatga mashinasida yo'l oldi. Kechasi yaxshi dam olmay, barvaqt chiqqanidanmi, charchoq seza boshladi. Mashinasini yo'l chetiga olib to'xtatayotganda oldinda turgan mashinani ilg'amay unga urildi. Rustamning ko'zidan o't chaqnab ketdi. Darrov mashinadan tushdi. Bu vaqtda urilgan mashinaning egasi ham tushib, u tomonga kelayotgandi. Rustam xijolat bilan undan uzr so'ray boshladi. "Aka, men ko'rmay qoldim. Iltimos, o'zimiz kelishib olaylik, mashinangizni ta'mirlatib beraman. Ming bor uzr," dedi Rustam. "O'zingizni bossang, xijolat bo'lmang. Hammamiz ham yo'lda yuramiz. Bunday holat bo'lib turadi. Asosiysi, o'zimizga ziyon yetmadi. Shunisiga shukr. Mashinaga kelsak, topiladigan narsa bu. Uncha zarar yetgani yo'q. Faqat bir shartim bor. Agar sizda ham shunday holat yuz bersa, aybdor odamni kechirib yuborishga so'z bersangiz, mashinamni o'zim, xarajatlaringiz ham kerak emas. O'zim to'g'irlab olaman," dedi haydovchi. Rustam bu kishining so'zini tinglab, 3 kun oldin qilgan ishidan vijdoni qiynaldi. "Mayli aka, roziman. Bugungi ishingiz bilan meni tarbiyalaganingiz uchun sizga rahmat," dedi Rustam. Bugunning hikmati. Bugunning hikmati.